Barchangizga assalomu alaykum. Moskvada yurgan hamyurtlarimiz diqqatiga. Moskvada juda ham katta hozirgi damda reyd ketyapti. Dokumentlaringiz joyida bo'lmasa, iloji boricha pana-panada yurishga harakat qiling. Tojik, qirg'iz, o'zbek va daj Dagestan millatdan kelganlarni hozirgi damda juda ham qattiq tekshirilyapti. Barchangizga ayon, yaqindagina 2 martadan terror bo'lib o'tgan. Birinchisi Krokusil hovli bo'lgan bo'lsa, ikkinchisi Dagestanda bo'lib o'tdi. Do'stlar, bundan keyingi holat juda ham katta proverkalar ketyapti. Kimingizning dokumentingiz joyida bo'lmasa, iloji boricha bu vaqtda dokumentlaringizni joyida qilib oling. Do'stlar, dastavkada Moskvada ishlab yuraman postoyanno. Ko'cha-ko'yda ko'zim juda ham ko'p militsiya xodimlariga tushdi, shu bizning o'zimizning dindoshlarimizni, yurtdoshlarimizni ushlab dokumentlarini tekshiryapti. Kimning dokumenti xato bo'lsa, imen registratsiya yoki bir patent tomonidan ularni ushlab ketib, adliyaga olib ketyapti. Gruppalarda har xil videolar tarqaldi, shu ko'plagan odamni hozirgi damda deport qilgan. O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston farq yo'q. Padrat ushlab olib ketyapti do'stlar. Qo'lingizda ko'pchilik biz dokument ishlab yurganlar soni juda ham ko'p. Imen stroykalarda buni bilaman. Do'stlar, sizlar juda ham ehtiyot bo'ling.